Bismillah, birodarlar, sizlarga qaymoq, sariyog', do'ltalarigacha olib kelib qo'ydim desam, yuribsizlar, olmasdan bundoq issiq non bilan borku, yomon ketadi-da. Men ko'proq qaymoq yeyman sizlarga. Bitta oila davrasida ilinib qo'ydimda, qarang. Omma borku, mana shunga bitta gilos qiyomdan qo'shib, ustiga yesangiz ham boshqacha ketsa kerak. Mana shu agar pul yoqmasa shishtir. Sizlarga qaymoqlarimiz yoki do'ltalarimiz, sariyog'larimiz yoqmasa, pulini сразу qaytarib beramiz. Свежий sariyog'lardan, akalar, bu. Wow. Omma borku, yomon ketyapti. O'zbekistonda eslatadi yo'q. Завтрак ka ham ketaveradi, saharlikka ham ketaveradi, hammasiga universal, akalar. Заказ berish uchun 0 bilan 3902 99 91 ga telefon qilasizlar, yetkazib beramiz. Bitta suv bilan. Aytadilar. Bismillah. Do'ltani biri. Qaymoqni zo'ri, yigit sho'ri degani mana shu bo'ladi, aytib qo'ya. Bunaqasi ham aytaveradi, yo, bismillah. Rahim. Puliga стоит. Olasizlar, yeysizlar, maza qilib yuborasizlar. Wow, bismillah. Rosa. Eshitilarim вообще. Zo'rmi? Rosa.